Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli vatandoshlar. Mana shunday farag'baxsh oyning duolar ijobat bo'ladigan onlarida sizlar bilan yana diydor ko'rishib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Albatta, mana shunday saharlik, iftorlik vaqtlarida yurtdoshlarimizga manfaatli bo'lgan ilmiy suhbatlar biroz bo'lsa-da ma'naviyat, ma'rifat ulasha olayotganligimizdan biz baxtiyormiz. Mana shunday farag'baxsh onlarda sizlar bilan birga ekanligimizdan mamnun holatda bugungi ko'rsatuvimizni, ya'ni Hayot hikmatlari dasturining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Biz yana Andijon shahar bosh imom xatibi Muftohiddin domla Rojidinov huzurlaridamiz va bugungi mavzuyimiz esa ustoz albatta mana shu muborak oyni fazilati shundaki insonlarni yanada odobga, yanada bir go'zal fazilatlarni yuzaga chiqarishida sababchi bo'ladigan muborak oy va bu oyning yana bir xususiyatlari bir yilda bir marta bo'ladigan Ramazon oyida o'qiladigan jamoat namozi, taroveh namozi, umuman masjid odoblari haqida bugun suhbat yuritsak, chunki ko'plab, minglab, bugun yurtimiz bo'ylab millionlab yurtdoshlarimiz aynan mana shunday ibodatlarni amalga oshiryaptilar. Shu o'rinda yurtdoshlarimizga kerakli tavsiyalar, maslahatlarni berib o'tsak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Alhamdulillah, Alloh jalla va aloga hamd va sanolar aytamizki, shunday bir ulug' kunlar, Mohi Ramazon sharif kunlarini mag'firat dahalarida oynai jahon orqali bütün yurtdoshlarimizga ilmi ma'rifat, dini mubin va hamda odob, axloq, ta'lim, tarbiya haqida ikki og'iz suhbatlashlik bu biz uchun eng katta bir baxt. Alhamdulillah, bu hammasi yurtimizni tinchligi, osmonimizni musaffoligi, xalqimizni ahli inoq bo'lishlikka bu sabab bo'luvchi amallardan. Dar haqiqat siz ta'kidlab aytganingizdek, Mohi Ramazon sharif ajoyib bir rahmat, baraka, mag'firat oyiki. Bu oyni ulamolar Qur'on oyi deydi-da. Butun yurtimizda, respublika bo'yicha, O'zbekistonimizda 1600 dan ziyod, 1700 ga qadar masjidlarda xatmi Qur'onlar bo'lyapti. Taroveh namozlar o'qilyapti. Demak, bu inshaalloh butun yurtga rahmat, baraka keladi. Allohning kalomi o'qilayotgan joyga baraka keladi. Rahmat yog'iladi, duo ijobat bo'ladi, odamlarning gunohlari to'kiladi. Xalqni dasturxonni mo'l ko'l bo'ladi. Bunga iymonimiz shak shubha qilmaydi. Ramazon sharif shunaqa ulug' oy bo'lganligi sababidan Jibril alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga 30 pora Qur'onni o'qib berishar ekanlar bir-birlariga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir qator o'qib berar ekanlar. To Jabroil alayhissalom eshitar ekanlar. Jabroil alayhissalom farishtalarning sardori, eng katta farishta deyiladi. Bu kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga 23 yil mobaynida 24 ming marotaba kelgan ekanlar. Boshqa payg'ambarlarga 4 marta, 5 marta, 10 marta keldi degan hadislar bor. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzuriga 24 ming marotaba. Jibril alayhissalom shu xalq bilan ko'rishishi mumkinmi? Ramazon sharif kunlarida xalq bilan ko'rishar ekan. Ko'rishganligini belgisi nima desa, u kishini shu namozda turibsiz, masjidda turibsiz yo uyingizda o'qiyapsiz. Nimadir o'zingizdan o'zi ko'zingizdan bir yosh oqagingiz kelib, yig'lagingiz kelib, qalbingiz bir titrab, badaningiz titrayapti, demak siz bilan ko'rishyapti. Shu vaqtida siz qilayotgan duoingiz albatta shak shubhasiz ijobat bo'ladi. Ramazon sharifda mana hozir aytdingiz, ilm, ma'rifat xonadonlarimizga kirib boryapti. Man hazara majlisal ilmi fi Ramazon kataballohu lahu bi kulli qadamin ibadata sanati. Ramazon oyida qaysi bir inson ilmiy suhbatda hozir bo'lsa, Alloh jalla va alo shu ilmiy suhbatga borgan har bir qadamiga 1 yillik ibodatni savobini berar ekan. Endi u masjidga kelyapti.
U odam uchun bo'lyapti. Endi biz hozir siz bilan biz oynai jahon orqali odamlarning xonadonlariga kirib boryapmiz. Agar bizni shu oynai jahon orqali bizga muloqotda bo'lib, biz bilan suhbatlashib turgan yurtdoshlarimizga ham Allohdan umid qilamiz. Bularda xonadoniga nur, ma'rifat, ilm kirib boryapti. Inshaalloh shu o'tirishligi, ilm suhbatida o'tirishlaganligi sababidan Xudoy taolo shunaqa ibodatni savobini Alloh nasib qilsin. Yana aytganlar va yakunu ma'iya tahtal arsh deganlarda. Qiyomat kunida shu ilmiy suhbatda o'tirgan ummatim arshni tagida soyasida men bilan birga bo'ladi. U arsh o'ta katta. Xalq o'zi bilan o'zi ovorib qoladi. Lekin Ramazon sharif kunlarida vaqtini ajratib, to'xta, oynai jahon orqali ilmiy suhbat bo'lyapti. Ke bolalarim deb hamma farzandlari bilan yig'ib, o'tirsa, inshaalloh arshni soyasida men bilan birga bo'ladi. Wa man dawama 'ala al-jama'ati fi Ramazon a'tahu Allohu ta'ala bi kulli rak'atin madinatan fil jannah. Agar Ramazon sharif kunlarda endi tarovihga kelsa-chi, Alloh jalla va alo shu insonda har bir rak'atiga, o'qiyotgan namozining rak'atiga jannatda bir shaharni Xudo beradiki, u shahar ne'matlar bilan to'ldirilgan. U ne'matni inson ko'zi bilan ko'rmagan, qulog'i bilan eshitmagan, qalbi bilan o'ylab ham ko'rmagan ne'mat bilan to'ldirilgan bir shaharni Xudo u bandasiga beradi. Qarang, Ramazon sharif kunida biz masjidlar sari, mana alhamdulillah bizning masjidimizda adashmasam 15 ming namoz o'qiyapti odamlar desam mubolag'a bo'lmaydi. Birinchi, ikkinchi kunlarda undan ham ko'payib ketgan edi. Sal ozaydi hozir. Lekin jamoatimiz shunaqa Allohga hamd aytamiz, Allohga shukr qilamiz. Hammamiz 2 soatda o'qib olyapmiz. 1,5 soat, 2 soatga yetib yetmasdan o'qiyapmiz. Katta jamoat duo qilyapti. El, yurt, xalqimiz, vatanimiz, dinimiz, oilamiz, farzandlarimiz, kelajagimiz bu duolarda Xudo Qur'oni Karimda ud'uni astajib lakum. Menga duo qilinglar, ijobat qilaman. Alloh va'da beryapti. Har kuni jamoatimizda alhamdulillah onaxonlarimiz farzandlariga, nevaralariga xat yozib berishadi. Men xatmi Qur'on yetkazdim. Katta jamoatda duo qilib qo'ysin ber deydi-da. Har kuni 5 ta 10 ta xatmi Qur'on bag'ishlaymiz. Har kun. U onaxonlarimizdan, xonadondagi otaxonlardan kelayotgan xatmi Qur'on. Demak, bu inson gapirishga oson, lekin aql bilan shunday tarozini pallasiga qo'yiladigan bo'lsa, bu alhamdulillah bugungi kundagi siz bilan biz yashab turgan aziz vatanimiz, jannat misol O'zbekistonimizdagi bo'layotgan voqea bu. Bunga biz o'ta shukr qilishimiz kerak. Xalqimizni shunaqa o'rinlarda shukurga chaqirish kerak. Bunaqa bo'lgan emas. Alhamdulillah hozir imkoniyatlar. Biz xatmi Qur'onlar tugatgunimizga qadar namozxonlarda xavfsizligini saqlash uchun tashqaridagi ichki ishlar xodimlar bo'lsin, juda e'tibor bilan tez yordamchilar bizga shunaqa yordam qilib turibdi. Tashqarida shu agar bir kasal sodir bo'lib qolsa, yordam qiladi. Bunga endi shukr qilishlikdan boshqa bizda choramiz yo'q. Hadisi sharifning davomida va man barra validayhi fi ramazona yanalu nazarallohu ilayhi birrahma va ana kafilun fil jannah. Kim Ramazon sharif kunlarda ota-onasiga yaxshilik qilsa, dadajon, onajon deb iftoriga bir taom olib keladimi? Yangi bir libos kiydiradimi? Bir xizmatini qilib onasini yo otasini bir mashina ustida bir yerga olib boradimi? Qo'yinki otani, onani xursand qiladigan nima ish qilsa, Alloh jalla va alo unga rahmat nazari bilan qaraydi deyaptilar-da. U odam orzusiga yetar ekan ash o'rinda. Aytayaptilarki va ana kafilun fil jannah. Bundek ummatim jannatda ekanligiga men kafilman. U jannatga kiradi deyapti. Dadasini, onasi yaxshilik qilayotgan. Mana shu hadisning davomi uzun bo'lganligi uchun va ma min imra'atin tatlubu ridha zawjaha fi Ramazon illa wa laha thawabu Maryam wa Asiyah debdilar.
qaysi bir ayol Ramazon oyida o'zini jufti halolini talabi uchun xizmat qilsin. Iftorlikka, saharlikka o'g'atib, ovqat qilib, iftorlikka somsa pishirgan, choy damlagan, xizmatini qilyapti, erining rizoligini topay deb. Bunday ayollarga dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Osiya onamiz, Maryam onamizga berilgan ajr savoblar. Maryam onamiz bu Iso alayhissalomning onalari. Payg'ambarning onasiga berilgan maqom, martaba, obro'y bizni jufti halolimiz shunday xizmat qilsa Alloh ularga shunaqa savob beradi. Bugun alhamdulillah xalqimiz namozlarimizda, jamoatlarda hamma duo qilib bo'lganingizdan keyin ham bir so'raydi-da, bizni xonadonlardagi ayollarimizga, opa-singillarimizga bir duo qilaylik deydi. Men xursand bo'laman, xalqimiz e'tiborsiz bo'lmayapti. Uydagi onaxonlarimizga, opa-singillarimizga, qizlarimizga, kelinlarimizga ham masjidda ular g'oyibona duo olyapti. Shu oynai jahon orqali men opaxonlarimiz, onaxonlarimiz, singillarimiz, qizlarimiz, kelinlarimizga shuni aytgan bo'lardimki, sizlar duodan bee'tibor qolmayapsizlar. Sizlarda haqqingizlarga har kun jamoatlarda duo bo'lyapti. O'ylamangki, sizni uyingizda qilayotgan xizmatingiz, jufti halolingizga berayotgan e'tiboringiz Allohning uyida ham e'tiborga tushyapti. Bu juda ham katta bir maqom. Xudoyo taolo onaxonlarimizga ham, Xudoyim opa-singillarimizni ham hojatlarini Alloh bersin. Mana shu o'rinda "Man qada hajata akhihi al-muslim fi Ramazon qadallohu lahu alf hajatin yawmal qiyamah." Ramazon sharif kunida bir musulmon birodarini hojatini chiqarsa, ya'ni hojatidan murod bir bitmayotgan ishini bitkizib beryapti. Mashinasi bor, bir yerga olib borib kelyapti. Misolda, yo'lda ketyapti, mashinasiga chiqarib olyapti. Yo'inki bir hadiya beryapti, yo ro'za fitr beryapti, yo zakot beryapti. Qo'lidan keladigan nima yaxshilik bilan haligi musulmonning hojatini chiqarsa, Alloh jalla va ala u ummatim qiyomatda 1000 ta hojatini chiqaradi dedilar. Rahmat ustoz, dar haqiqat ayollarimiz, opa-singillarimiz haqida juda ham chiroyli fikrlar va shu o'rinda yana bir fikr yodimga tushdiki, otalar ilmli bo'lsa-da farzandlari ilmsiz bo'lishi mumkin, ammo onalar ilmli bo'lsa, albatta farzandlar ilmli bo'lishadi deyishadi. Shuning uchun jamiyatni, xalqni ma'naviyatli, ma'rifatli, ilmli qilish uchun avvalo qizlarni, ayollarni ilmli qilish kerak degan hikmatli so'zlar bor. Bu borada qanday hadislar? Dar haqiqat ayol kishini, qiz bolani tarbiya qilsa, butun jamiyatni tarbiya qilasa ekanda. O'g'il bolani tarbiya qilsa faqat o'zini. Chunki ayollarimizni bizga berayotgan taomi, bizga berayotgan, pishirib berayotgan ovqatlarida shunday holat borki, bizni duoyimizni ijobat bo'lishlikka ularda xizmati o'ta katta. Hatto libosimizni yuvishlikda ham. Bir marta yuvmaydi, 3 marta yuvadi. Xalq kitoblarimizda ajoyib bir hikoya keltiradi. Bir zot Allohga duo qilar ekan, ibodat qilib, hamma orzulariga erishsa, xonasida oilasida o'tirib ayoliga aytar ekanda, alhamdulillah shu maqsadlarim, duolarim ijobat bo'lyapti desa, ayol aytibdi, "Begim, meni ham katta xizmatim bor, bu sizning duolaringiz ijobat bo'lishligida." "Nima xizmatingiz bor?" desa, "Meni xizmatim bor" deb aytmabdi nimaligini. Shunda "Sizga hech qanaqa xizmatingiz yo'q" debdi. "Ha, bo'pti, qani xizmatim bo'lmasa" deb 5-4 kunda ichida haligi odam ibodatida rohat, lazzat ketib qoldi. Qilayotgan duolari ijobat bo'lmay qoldi. Keyin yana o'tirib, "Men nima qildingiz? Menda ibodatimda rohat, lazzat, maza ketdi. Nimadir bo'ldi" deganda, hali ayol aytgan ekan. "Sizga taom pishirishlikda har bitta narsani 3 marotabadan yuvib, tozalab beryapti. Kiyimingizni 3 bor yuvib, tozalab beryapti. Shuni bittaga tushirib qo'ydim" degan. Shunda jufti halolidan uzr so'ragan ekan hali yigit. "Uzr, men kechiring, men bilmay sizga aytibman. Siz ham meni ibodatimda sizni xizmatingiz katta ekan." Demak, biz ayollarimizni hurmat qilishlik o'rinlari shunaqa. Ayollarimiz bizga shuning uchun ayollarning maqomini, martabasini islom kelgandan keyin ko'tarib qo'yganda Xudo. Biz bularni qadriga yetishimiz kerak.
Hayotda ish yurishmasa, kasb, tijorat, dehqonchilik, mehnat yurishmayaptimi? Demak, u odam ayolini xafa qilyapti. Bizning ayolimiz bizdan xursand bo'lsa, bizning kasbimizda baraka, tijoratimizda baraka, hayotimizda, umrimizda, rizqimizda Alloh baraka beradi. Ayol kishini duosi ijobat bo'lmaydi to avvalgi duosida erini duo qilmaguncha. Jufti halolini haqqiga duo qiladi. Duo qilgandan keyin boshqa hojatlarini, maqsadlarini so'raydi, Alloh tezda ijobat qiladi. Agar jufti halolini haqqiga duo qilmasdan boshqa o'zini hojatlarini so'raydigan bo'lsa, Xudo taolo bermas ekan. Shuning uchun biz ayollarimizni hurmat qilamiz, ayollarimizga haqqiga masjidlarda imkon qadar duolar qilamiz. Onaxonlarimiz, opa-singillarimiz ham o'z juft halollarini haqqiga g'oyibona duo qilib tursa, duolari albatta ijobat bo'ladi. Rahmat ustoz. Xalqimizni orasidagi bir qo'polroq eshitilishi mumkin bo'lgan bir so'z yodimga tushdi. Erni er qiladigan, hatto sher qiladigan ham yoki qaro yer qiladigan ham ayolidir degan gap. Darhaqiqat ayollarimizga ko'p narsa bog'liq. Xonadonimizni tinchligi, farovonligi, pokiligi hammasi aziz ayollarimizga bog'liq. Ba'zan ayollarimizni mana shu holatlarni ko'rib, aslida hozir aytib o'tganingizdek, ularning mehnatlari ko'zga ko'rinmas. Qilayotgan harakatlarini ko'pchilik u qadar e'tiborga olmas, lekin e'tiborli jihatlari haqiqatda beqiyos. Hammamizdan oldin turib nonushtalar tayyorlashadi. Hammadan keyin uxlashadi. Shu qadar bu mehr muhabbati, kuch g'ayrati bor. Va albatta mana shu xizmatlari ham ibodat o'rinda Alloh taolo ajr savoblari bilan mukofotlasin. Va ko'rsatuvlarimizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan bir qancha savollar ham mana YouTube kanalimizda izohlar joyida kelmoqda. Shulardan bir nechtalarini berib o'tsam, Ramazon oyida aynan roza tutish ibodati, roza tutgandagi ma'lum bir holatlar yuzasidan savollar kelgan. Ya'ni rozani ochilib ketishi mumkin bo'lgan ehtimoliy holatlar. Ulardan g'usl vojib bo'lib qolgan holatlarda roza ochilib ketmaydi. Bunday holatlarda nimalarga e'tibor berish kerak? Misvok ishlatish holatlari agar og'izdan noxush hidlar keladi yoki mana shunaqa holat bo'lganda misvok ishlatsa og'iz ochilib ketmaydimi yoki tahoratda og'iz chayishlarda nimalarga e'tibor berish kerak? Ehtiyot bo'lish kerak bo'lgan holatlar haqida savollar kelgan. Juda o'rinli savol. Birinchi misvakka to'xtalsak, Ramazon-i Sharifda misvak ishlatishlik bilan roza ochilmaydi. Chunki misvak sunnat, u tishni tozalaydi, og'izni hidini ketkazadi. Ikkinchi masala g'usl qilish. Ramazon-i Sharifda g'usl qilish vojib bo'lib qolgan bo'lsa, albatta g'usl qilinadi. Lekin roza tutib olgan holatda g'usl qilishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. G'usl vojib bo'lmagan, g'usl qilmasa bo'laveradigan o'rinda qilmash kerak. Qulog'idan, burnidan insonga suv kirib ketishini ehtiyotini qilib. G'usl masalan ayollarimiz poklanadigan vaqt, erkaklarimiz uyqudan uyg'ongan vaqtida g'usl vojib bo'lgan holatlar bo'lsa, albatta g'usl qiladi, g'arg'arada ehtiyot bo'ladi. Og'izga suv olish g'arg'arasida ehtiyot bo'ladi, o'ta ham ehtiyot qiladi, orqaga tomoqqa suv o'tib ketib qolmasin uchun. Shariatimizda bu narsalarni aytib qo'yilgan. Misol uchun roza ochilmaydigan masalalardan biri, misol odamlar atirda hidi kirib qoladi. Unga ham roza ochilmaydi. Yoki tutun o't yoqsa, tutunning hidi dimog'idan o'tadi. Unga ham roza ochilmaydi. Roza ochilishligi misol uchun yeb qo'yadi, ichib qo'yadi. Shunaqa ayol bilan mujomaat, mana shu o'rinlarda roza ochiladi-yu, bir kunma-kun qazo qilib beradi. Lekin qasdan qornim ochib ketdi, chanqab ketdim deb qasdan ochib yuborsa, 60 kun ketma-ket roza tutib beradi. 60 kun tuta olmasa, 60 ta kambag'al miskinning qornini to'ydirib beradi. Mana shunga ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun rozani ham o'ziga yarasha shartlari bor.
Ramazon-i Sharif bu ulug' oy. Ramazon-i Sharifdagi bir kunga tutilgan ro'zani savobini avval ham gapirib o'tdik. 70 kuz degan 70 yil do'zaxdan uzoq bo'lar ekan bir kunga tutilgan ro'zaga. Shuning uchun ro'zadorlarga o'zi jannatda eshik bitilgan. Ha? Inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan la yadkhuluhu illa as-sa'imuna fi shahri Ramazon. Jannatda Rayyon degan nomli jannatning darvozasi bor. Faqat u darvozadan Ramazon-i Sharif kunida ro'za tutgan odamlargagina Alloh nasib qiladi. Boshqa odam kirmaydi ekan. Ramazon oyida ro'za tutgan odamlar kiradi. Xudo hammamizga shunaqasidan nasib qilsin. Rahmat. Yana bir savol. Yoshi 70larga borgan, yoshi katta ulug' inson shu kunlarda og'iz ochish vaqti yaqinlashganda soatga qaraganlar, soatni daqiqasiga qaraganlar, daqiqa og'iz ochishga ko'rsatgan, soat vaqtiga qaramasdan e'tiborsizlik oqibatida 1 soat oldin, minutiga, daqiqasiga qarab 1 soat oldin bilmasdan ochib qo'yganlar va keyinchalik yodiga tushib 1 soat oldin ochganligini sezib, keyin to'xtaganlar va yana iftorli vaqtini kutib, keyin yana qaytadan ochganlar. Bu holat qanday holat, nima yoki shu haqida savol yo'llaganlar. Juda chiroyli, o'rinli savol. Bizda fiqh kitoblarimizda, Hanafiy mazhabimizda xuddi shu savolingizga javob bordi. Shom bo'ldi debdi-yu, shom bo'lmabdi. Siz aytgandek, og'izni ochibdi. Og'izni ochib bo'lgandan keyin shomligi bilinyapti. Keyin bilinyapti. Nima qiladi desa, bir kunga bir kun qazo tutib beradi. Kafforat bermaydi. Kafforatini bermaydi, bir kunga bir kun qazo tutib beradi. Ikkinchi masala, saharlik hali tugagan yo'q deb ovqat yeyapti. Vaholanki bomdod namozi vaqti kirib qopti. Men bomdod vaqti bo'lib qopti, men ovqatlanyapman ekan. Kun yorishib qopti-yu, deyapti. Bu odam shu kun ro'za tutaveradi, lekin ana shu kunga bir kun qazo tutib beradi. Unga ham kafforat lozim emas. Shuning uchun juda e'tiborli bo'lib, shom bo'ldimi, botdimi, deb kun botdimi, deb e'tiborli bo'lib tutgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Ba'zida shunday holatlar bo'ladi, aynan bugun to'g'ri zamonamiz rivojlangan turli qurilmalar orqali soat vaqtlarini aniqlash imkoniyati bor, lekin shunday holat soat vaqtlarini aniqlab bo'lmayotgan yoki aytaylik o'sha kundalik mundarijamani og'iz ochish, og'iz yopish mundarijasi yo'q bo'lib qolgan holatlarda nimalarga e'tibor berish kerak? Kunni botganiga qaraladi. Shunday tashqariga chiqib, kun botdimi, botmadimi, shuni qizilligiga qaraladi. Shom bo'lganligini o'z bilamiz-ku. Shom bo'lgan vaqti bo'lsa, demak u iftorli vaqt kelgan bo'ladi. Shunga qarab, tusmoldan sal asha ehtiyotini qilib 1-2 daqiqa sal kechiktiribroq ochgan maqsadga. Saharli vaqtlarda. Saharli vaqtida ham shu subhi kozib deydi. Subhi kozib degani yolg'on subhi. Xuddi yorishganga o'xshaydi-da. U odamni aldaydi. Shuning uchun tashqarida havoga qarab turib, og'izni bekitgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Unda ham e'tibor bersa, ya'ni hali yorishish boshlanmasdan ertaroq yopish kerak. Ertaroq yopib olsa zarari yo'q. Kech yopgandan ko'ra ertaroq yopib olsa zarari yo'q. Ro'zani ochishda ertaroq ochgandan ko'ra sal kechroq ochishlikda ham zarari yo'q. Azizlar, ko'rsatuvimiz mana shu lahzalarda ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyalab bormoqda. O'ylaymizki, bugun yurtdoshlarimizga kerakli bo'lgan, manfaatli bo'lgan tavsiyalarni ayta oldik. Ko'rsatuvimiz so'ngida yurtdoshlarimizga tavsiyalaringiz. Alloh jalla va ala bu Mohi Ramazon Sharifni odob axloqlarini bilan xulqlanishlikni Xudo nasib qilsin. Xalqimiz Ramazon Sharifni qadriga yetib, bu kunlar ham o'tib ketadi. Shu aziz vatanimiz haqqiga duodan to'xtamasligimiz kerak. Xudo yurtimizni tinch qilsin. Xalqimizni rizqini mo'l-ko'l qilib bersin Alloh. Biz avval duoni o'zimizdan o'zgalarga qilsak, keyin duoyimiz ijobat bo'ladi. Xuddi jufti halol ayol o'zini eriga duo qilib, keyin
boshqa so'rog'ini so'rasa Alloh ijobat qilgandek, biz erkaklar boshqa odamlarga, boshqa yurtdoshlarimizga yaxshi narsalarni tilasak, Xudo xolasa Alloh bizga shunaqalarni berar ekan. Ilohim, xalqimizni bugunlik kunda qilayotgan hamma duolarni Alloh o'zi ijobat qilsin ilohim. Rahmat. Azizlar, hayot hikmatlari ko'rsatuvining yana bir soni yakuniga yetdi. Yana sizlar bilan mana shunday farahbaxsh hollarda diydor ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Doim salomat bo'ling.